Albatta ki savol. G'ayridin kishining o'limini eshitilganda inna lillahi va inna ilayhi roji'un deb aytishlik joizmi? bismillahi va salatu va salam ala rasulillahi va ba'd. Bu narsa o'zi joiz ham joiz emas ham deyish qiyin masala. Bunda bir ya'ni joiz emas deya olmaymiz, chunki bu narsalar o'limni eslatgan paytda bizga masalan g'ayridin bo'lsin, boshqa bo'lsin, hatto bir hayvonni o'ligini ko'rganimizda ham masalan shu hayvonni o'ligini ko'rganimizda biz ham shunga o'xshab bir kun baribir inson o'ladi degan ma'noda, agarda Allohni eslab biz Allohnikimiz ma'nosi shuda, inna lillah degani biz Allohnikimiz va inna ilayhi rojiun biz Allohga qaytamiz degan ma'noda bo'lsa, uni hech qanday zarari yo'q, balki bu narsa bir ibratlanishlik ma'nosida bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi ibratlanishlikka bizga buyurgan. Yerda sayr qilmaysizlarmi? Afalam yanzuru afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatul ladina min qabl. Ya'ni yurib yerda sayr qilib turib oldingilarni oqibati qanday bo'lganligiga qaramaysizlarmi degan ma'nodagi oyatlar. Demak, inson mana shunday ibrat ma'nosida bo'lsa bo'laveradi. Lekin masalan bir zolim bo'layotgan bo'lsa, masalan bir zolim yoki bir mashhur bir g'ayridin odam o'lsa, keyin unga bir ta'ziya ma'nosida yoki xuddiki musulmonlarga aytganday inna lillahi va inna ilayhi roji'un deb hali gapiga qarab o'tirgan odam xuddiki bir musulmon odamga ichi achiyotganday uni his qiladigan nimadan yo'nalishda chiqsa gapi, unda joiz bo'lmaydi. Bu joiz emasligi aytgan narsa gapi noto'g'riligi uchun emas bu. Ya'ni noo'rin joyga ishlatishlik bo'layaptiki, xuddiki u g'ayridin odamga bir ta'ziya bildirib o'shanga bir ichi achiyaptiki shuni o'lganligiga. Shuni o'lganligiga ichi achib turib, xuddi musulmon odamga aytganda inna lillahi va inna ilayhi roji'un deb musibat bo'ldi deb qabul qilish bo'ladi-da. O'zi asli bu gap qachon aytiladi? Ya'ni agarda musibat yetsa ular inna lillahi va inna ilayhi roji'un deydilar mo'minlar deb kelgan Qur'onda. Biz endi bir g'ayri odam, g'ayridan odamni o'limi bilan musibat yetganday o'zimizni his qiladigan bo'lsak, mana bu narsa mumkin bo'lmaydi. Ammo bir ibratlanishlik ma'nosi bo'lsa, demak bu holatdan holatiga qarab, odamidan odamiga qarab farq qilayotgan narsa bo'ladi. Allohu alam.